ozodlik tasarrufidagi ma'lumotlarga ko'ra bu kabi blogerlar ba'zan haq ba'zan imtiyoz evaziga faoliyat yuritadi ularning asosiy vazifasi ijtimoiy tarmoqlarda xorijdagi o'zbek axborot vositalarini inson huquqlari faollari va g'arb davlatlarini so'kish o'zbekiston hukumati va marhum karimovni maqtashdan iborat deydi trollar haqidagi tadqiqot muallifi viktor reznikov ozodlik bilan suhbatda они занимаются тем что под вымышленными именами uh, комментируют или пишут какие то я, сообщения которые а, либо компрометируют а, сообщения противников suhbatdoshga ko'ra blogerlar dunyoning ilg'or axborot agentliklari sahifalarida qo'shtirnoq ichidagi o'z fikrlarini qoldirishadi ularning twitter life jurnal va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab hisoblari bor markaziy osiyoda inson huquqlari assotsiatsiyasi rahbari nadejda atayeva karimov o'lgan kuni 2 daqiqa yevro news kanalida chiqish qilgandan keyin o'zbek trollarining После моего выступления по Евроньюз я просто подверглась большим атакам, с угрозами нецензурной бранью, желанием просто заткнуть мне рот, с призывами, с призывами того, чтобы я публично извинилась перед узбекским народом. Все это говорит о том, что внутри страны идет очень жесткая политика закрытости, отсутствия свободы слова. karimov <mirip> patriotlari meni la'natu tahdidlarga ko'mishdi seni o'ldiramiz deganlar qancha bu mening ommaviy axborot vositalariga bergan suhbatimga reaksiya bo'ldi yevronews efirdagi ikki daqiqa shu qadar ta'sirli bo'ldiki vatanimda darhol meni eslab qolishdi hozir meni linch qilishmoqda birovlari meni o'ldirish kerakligini aytsa yana birovlar meni vatan hoyni deb tamg'alashdi meni fohisha deyishdi uyat gaplar bilan so'kishdi bu g'azabnok olomon meni nomimdan feyk sahifalar ochib shaxsimni obro'sizlantirish uchun jiddiy harakat qilishmoqda deydi otayeva и вот я знаю что несколько таких групп члены которых мне сейчас угр londondagi sharqshunoslik va afrika tadqiqotlari markazining o'zbekiston bo'yicha tahlilchisi alisher ilhomov trollarning tajovuzlari ortida kim turganligini o'rganishga harakat qildi ilhom tasarrufdagi materiallarda trollar orkestriga dirijorlik qilayotgan o'zbekistondagi bir piar shirkat va bir ko'ngil ochar matbuot egasi turganligi aks etadi aybsizlik prezumpsiyasiga ko'ra ismini aytmaganimiz bu shaxslar ilhomovga ko'ra siyosiy faollar jurnalist va huquq faollarini kamsitish uchun keyingi bir hafta mobaynida katta ishlar qilgan ро круги финансировали целые офисы где работают таких тролей xalq o'z prezidentini sevadi degan afsonaga bizni ishontirishga urinishdi bunga ishonmaganlar kamsitildi bu malakada hukumatning ham tashkilotchilik ulushi bor yuzlab trolning oylik evaziga tarmoqlarda ijtimoiy fikr <laughs> yaratganiga oid amaliyotni rossiya misolidan bilamiz hukumat yoki ya hukumatga yaqin fondlar bu trollarni moliyalaganini ham bilamiz o'zbeklar o'z öz yurtboshini sevishga safarbar degan hikoyani yaratish kamolot va mahalla jamg'armasi kabi tashkilotlardan talab qilinganini ham bilamiz bu muqobil axborot yo'q joyda ommaviy propaganda bilan miyalarni yuvish jarayonidir deydi ilhomov такой <laughs> как <laughs> бы дву ozodlik o'zbekistondagi ko'ngil ochar saytlardan birining jurnalisti bilan mikrofonsiz gaplashdi ismi aytilishini istamagan jurnalist trollik bilan bog'liq ba'zi tafsilotlarni gapirib berdi men turizm idorasi bilan hamkorlikda sayohatnoma tarzidagi bloglarni yozib turaman ishim yaxshi yurishib ketish evaziga men mhxh tavsiya qilgan maqollarga izoh yozishim kerak izohlar mazmuni asosan tinch hayotimizni ko'ra olmagan kalamushlar deb boshlanadi balki ko'zingiz tushgandir buning uchun haq olmayman turizm shirkatidagi ishlarimga yashil chiroq yoqiladi boshqa paytlarda shou biznes sayohatlar va ovqat pishirish kabi boshqa mavzularda ham yozib turaman deydi suhbatdosh ba'zi ekspertlarga ko'ra o'zbekistonda trollar armiyasi kerak emas chunki o'zbekistonda jamoatchilik fikrini internet emas televideniye o'zgartiradi ammo trollar bo'yicha tadqiqot olib borgan viktor reznikovning ozodlikka aytishicha trollarning maqsadi odamlarni nimagadir ishontirish emas balki ularni butunlay chalkashtirib qo'yishdir chalkashtirib